Lekin hurmatli kuzatuvchilar, mana shu inson masjidga kelib kechirim so'raydi. Sizlarni oldilaringda kechirim so'ramaguncha men hech qachon kechirmayman. Chunki bizni yomon qaragadi. Kelinglar, kechirim so'rayman deb kelin. Kelin chiqanda? Mendagi yomon gap so'zlar, men jon opa kechirilgan narsalar. Kelmayan o'tib o'tiring. Sekin o'ting. Anvar diyam, Xudo sog' salomat qilsin, Xudoni o'ziga omonat xiyonat qilmaydi Parvardigor. Keyin aniqlik kiritildi. Baytda hech kim g'alobat, mening nomimni o'tkazib ber, akamni joydan voz kechib degan ish qildilaring. Otalaringa rahmat. Umrlaring uzun bo'lsin, rizqlaring ulug' bo'lsin. Ikki dunyoda kamlik ko'rmadik. Oxir mana shu Vodiy uz 24 kanaliga murojaat qilib ishlarimiz hal bo'ldi. Xudo xolasa mana natar Toshkent mahalla fuqarolik yig'inida joylashgan ushbu xonadon oxiri mana baraka topdi deyiladi-ku bozorda. Shu bilan oxir nihoyasiga yetish arafasida turibdi. Ziyoda opamiz o'ziga tegishli bo'lgan 23 sotixlik o'sha otalari turdali otadan qolgan merosni qaynog'alari, ya'ni akalari, qaynakalari Rustamjon akaga o'zlarini tegishli joylarini qaytarib berdi. Bu bo'yicha o'zlari ham mana oldimda turishibdilar. Opajon, boshidagi o'sha qanaqadir tushunmovchiliklar hamma yo'q, barham topdi deb o'ylayapman hozir. Inshaalloh bundan keyin ham mana bari bitta joyda yashaysizlar. Mana shu uy siz bo'lsangiz, siz bo'lmasa farzandlaringiz bor. Bari axir inoq o'sib kelayotgan yangi avlodlar agar masjidda ham mana qanaqadir nizolar bo'ladigan bo'lsa, to'g'risi gap, otalaring ruhi shod bo'lmaydi. Shunisini hisobga olib duo qilib o'zlaringiz ham kelajakda farzandlarni birga yashab, baxt kamolini ko'rish, xudo xolasa sizlar ham xojona aytgandek, ular xudoni uyini ko'rib kelishgan, sizlarga ham shuni so'rashdi, xudo xolasa mana shu uydan uni bo'lsa baraka topinglar. Biz ham shuni tarafdorimiz. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan xudo xolasa jurnalistik surishtiruvimiz tugadi. Bugungi masala xudo xolasa pozitivni video bilan tugayapti. Mana xolamiz ham fuqarolar, qo'ni-qo'shnilar, bu oila ham aytgandek qanaqadir bir achchiq ustida bir emotsionalni holatda har xil gaplarni gapirishdi, amalda esa bu gaplar o'z tasdig'ini topmadi. Kuzatib boringlar. Rahmat. Ziyoda xola sizga rahmat. Hurmatli qo'shnilar, qarindoshlar, mana biz mana shu uyda anchadan beri nido bo'lib kelyapti. Biz bu urushga shu vaqtgacha tochka qo'yalmayapmiz. Mirosiga kelolmayotgandik. Mana Xudoga shukr, mirosiga kelib kelyotdim. Kelinim yomon gaplar bilan, yomon so'zlar bilan haqoratlagani uchun men yana ularni chiqarish faoliyatiga urushdim. Endi men hozir Allohdan qo'rqib, mana shu onani hurmat qilib, farzandlarim shu yerda yashashini hurmat qilib, shularni otasini 5 sutli joyini berishga qaror qildim. 5 sutli joyini o'lchab qozoqlar qoqilsin, men roziman, kadastr hujjat qilib beraman. Demak, haqiqatdan mana bu videoda chiqqan misollarni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Albatta ko'rdim. Tog'ani vajlarini ham eshitgan bo'lsangiz kerak. Misol, akam uchun akam gapirmasa kerak endi. Akam haqiqatdan adashgan-a, to'g'ri? Adashgan. Endi vasiyatidan voz kechishvorgan. Buni menga ancha tuhmatlar gapirgan. Sen aldading, uyga qilding. Meni ochiqcha bunga beradigan pulim yo'q. Men Alloh yo'liga hamma halol ishlab kelganman. Bundan bag'ri ham halol ishlayman. Hozir gapirgan gapingiz kamerani olib gapirdingiz-ku, kadastr masalasida bizga tushuntirgan farzandlaringiz ulushi, akani ulushi, qaynisingiz ulushi deyilgan. Qaynisingizning ulushi bilan akani ulushi kirib, Rustam aka men mana shu ukamdan qolgan zurriyotimga ota joyimdan kechdim deb qo'l qo'yib bergan. Uni orqasidan kirib qaynisinim akam nima qilsa men ham shuni qilaman deb men ham kechdim deb qo'l qo'yib bergan. Shu tufayli men ham bilmagan holatda menga o'tib ketib qolgan. Bular sudga bergandan keyingina meni ko'zim ochilib sudga borganimdan keyin men advokat olganimdan keyin bu uylar menga o'tib ketganini keyin aniqlik kiritildi. Baytda hech kim g'alobat, mening nomimni o'tkazib ber, akamni joydan voz kechib degan gaplar bo'lgan. Lekin hurmatli kuzatuvchilar, mana shu inson masjidga kelib kechirim so'raydi. Sizlarni oldilaringda kechirim so'ramaguncha men hech qachon kechirmayman. Chunki bizni yomon qarg'adi. Kelinglar, kechirim so'rayman deb kelin.
Kelin chiqganda? Mendagi yomon gap so'zlar, men jon opa kechirilgan narsalar. Kelin ham aytib o'tiring. Sekin o'ting. Mana hurmatli kuzatuvchilar, kuzatib boryapsizlar. Holat bo'yicha kelinayamiz gapirib berdilar. O'rtadagi nizolar, kelishmovchiliklar xudo xolasa barham bo'ldi deb o'ylaymiz. Inshaalloh. Siz ham gapirgan gaplaringizdan bir o'zingizni gaplaringiz bo'lsa, opaga bemalol gapirishingiz mumkin. Endi achchiq ustida gapirib yubordim, uzr ayab. Shu vaqtgacha bir-birimizga sanman dimovdi. Endi ash kuni nimadir asabimdan bo'lib turdi, o'tib ketdi mendan ham. Endi mayli, uzr kechiring ayab, mendan o'tgan bo'lsa. Bundan bag'i ilon yashab. Kechiring. Mendan o'tdi uzr. Hurmatli kuzatuvchilar, mayli Alloh yo'liga hammani kechiramiz. Alloh bizni kechirgan, biz bandalar hech narsa emasmiz. Kechiramiz. Lekin meni farzandlarim mana shu yerda unib o'sishini bir xo'j duoga egadorligiga talabdorman. Umrlari uzun bo'lsin. Farzandlarimni bolalari ko'paysin, farzandlarim baxt-kamolga yetsin. Nima niyat qilishgan bo'lsa, niyatiga yetsin. Meni farzandimni Allohdan qolmasin. Bandalardan emas, Allohdan qolmasin meni farzandlarim. Haqiqatan bu oylar bir necha yillardan beri kelishmay kelyapti. Rahmat sizlarga aralashuvlaringga. Mana hozir bir-birlari bilan inoq-intifoq bo'lib kechirim so'rashib, bunga sizlarga katta rahmat. Qozonaga rahmat. Ancha muddatda bir-birlarini tushunmovchilik bo'ldi. Endi bundan bag'iga xudo xolasa bir-birlarini tushunib, biz o'zimiz ham xarob turamiz, tushunib, yordam qilib bir-birlariga. Hech qachon bunaqa janjal bo'lmaydi bu uylarda endi. Rahmat. Qozona endi bitta duo qilib berasiz. İlahi amin ve Rabbil alamin. Bütün alamlar panahı perverdigar. Uzunge hamdi sana şükürü şükür anneler bulsun. Meneşi Ziyad-ı Handiyem otasige rahmet. Ötgerlerine Huda rahmet kısın. Kogerler selamet bulusun. Birbiri bilen intifak bulusun. Hacilerge barin. Allah'ın üylerge barin. Allah'ın Huda'ya huzurlarında buluşuysa Huda nasip kısın. Perverdigarım. Huda'ya Huda bende. Aman can diyem aşağılarda. Enver diyem. Xudo sog' salomat qilsin. Xudoni o'ziga omonat xiyonat qilmaydi Parvardigor. Otangizga rahmat. Xudoya Xudovanda tanjoni sog' bo'lsin. Otangizga o'xshab mart ekansiz. Martligingizdan asti qaytmang. Alloh rozi bo'lsin. Nima niyatingiz bo'lsa bo'lsin. Xudo ko'p bolalarni bersin umr bilan, rizqi bilan. Mana shu eshiklarda chiroyli bo'lib o'tirishlarini Allohdan so'rayman. Allohu akbar. Mana shu bolaga ham otasiga rahmat. Mana u bola asl o'g'il bola ekan u bola. Mana hurmatli kuzatuvchilar, bizni kuzatib boryapsizlar. Bugungi Quva tumanidagi bo'layotgan holatlar, jurnalistik surishtiruvlarimiz jarayonlari rasman bugun tugadi. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishni davom etinglar. Janjal, junjallar mana 5 yildan beri bo'lib keladi. Endi mana bu barham topdi. Endi mana shu nimalarga Paruh beylarga, afzalxonlarga ming rahmatlar bo'lsinki, halol pok ish qildilaring, otalaringga rahmat. Umrlaring uzun bo'lsin, rizqlaring ulug' bo'lsin. Ikki dunyoda kamlik ko'rmanglar. Mana u Ziyodaxonni ham tani joni sog' bo'lsin, umri uzun bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin. Bolalari Xudoya Xudovanda ikki dunyo saodatidan nasib qilib, hojilarga bor, xos safarlarda yurib, chiroyli qo'lib ashi nimalardan rossiyalardan Xudoya Xudovanda sog' omon kelib, Xudoni yo'lida chiroyli ehsonlar qilishib, bir-biri bilan chiroyli bo'lib, intifoq bo'lib o'tirishlarini Allohdan so'rayman. Sizlarga ham otalaringga rahmat. Ommalikigin anu bolani oti nima shu bolani? Sherzodbek, otangizga rahmat o'g'lim. Sizni katta qilgan ota-onangizga ming rahmat. Asl o'g'il bola ekansiz. Umid Allohdan, Parvardigor tanjoni sog' bo'lsin. Nima niyatlaring bo'lsa bersin. Afzalxon ikki dunyoda Parvardbek sherigingiz yana bor. Kam bo'lmanglar. Halol pok ish qildilaring. Hamisha rozimiz. Mana qizni ham Xudoga qulog'onda umri uzun bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin. Ikki dunyoda kamlik ko'rmasin bular ham. Allohu akbar. İlahi amin ve Rabbil alamin. Bütün alamlar panahı perverdigar. O'zinga hamd sano shukr shukronalar bo'lsin. Allohim perverdigar sandan rizq so'rab o'sha rossiyalarga borishib, rossiyalarda ishlashib, qiyingarchilik ko'ryaptimi, nima qilyapti, pul topib jo'natishyapti, halol pok rizqi yegichda Alloh nasib qilsin. Ularni ham umrlari uzun bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlarini Alloh o'zing bergin.
o'zingga amonat amonatlarga xiyonat qilmagin. Xudoyo xudovonda qatta bo'lsa ham o'zing panohingda asragin. Hamisha o'zingni panohingda bo'lsin. Sog' salomat kirishib kelsin. Xudoyon niyatlarini Alloh o'zing bergin, umrlariga baraka bersin. Haqiqatan bu Toshkent mahalla fuqarolar yig'ini Fars ko'chasi 46 uyda bir necha yillardan beri oilaviy nizo bo'lib kelayotgan edi. 5 marta 4 marta batta sud bo'ldi. Sud tomonida sud da qarordan ham anaqa bo'lmasdan ikkita oila bir-bir bilan kelishmayotdi. Prokurorlarga Farhod Abdullayevga rahmat. Haqiqatan mash xonadonga kelib o'rganib, shu xonadonni bir-birlari bilan inoq intifoq bo'lib yashashlikka va bo'lib berishdagi adolatlilikni ta'minlab berganliklari uchun mingdan-ming rahmat. Vodiy 24 sayt kanaliga kattadan katta rahmat aytaman. Maşa oylarını hakikatten hem gelişip, örgenip, çıkıp iki de oylarını birbirine muhabbetli kılıp makalif kurala yığını yordan bir geldiği için rahmet. Assalamu aleyküm, hürmetli yurttaşlar. Benim biz Uyum Macarası'ndan 2017 yıldan beri yürüp biz. Bormagan joyimiz qolmadi, hiç kendi fayda görmedik. Oxiri mana şu Vodiy UZ 24 Rus kanaliga murojaat kılıp işlerimiz hal bo'ldi. Xudo xolasa mana notariusda turibmiz. Uylarimiz ijobiy hal bo'lib. Men mana shu kanalga ayniqsa Farruxbek Abdullayev, Afzalxon Abdullayevlarga katta minnatdorchilik bildiraman. O'zim nomidan, oilam nomidan. Ilohim ishlariga rivoj bersin, omadlarini bersin. Mana xudo xolasa notarius oldida turibmiz. Ijobiy hal qildik. Kattakon rahmat. Ishlaringizga omad tilayman, ukalar. Omad bo'lsin.